Barchaga salom. Har doimgidek sizlar bilan dangasa bloger. Bilamizki, hozirgi kunda itlarning juda ko'p zot turlari mavjud, lekin ularning orasida O'rta Osiyo faxri bo'lgan Alabay yoki O'rta Osiyo cho'pon iti o'zining kelishgan qomati va chiroyli ko'rinishi sababli ularni qadrlashadi. Bugungi sonimizda siz ushbu qat'iyatli va mag'rur bo'lgan Alabay itlari haqida barcha qiziqarli ma'lumotlarni hamda uni qanday qilib tashqi ko'rinishdan ajratib olishni va albatta qanday qilib ovqatlantirishni bilib olasiz. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman. Agar sizda Alabay iti bo'lsa yoki shunchaki ushbu itlarni yaxshi ko'rsangiz, bitta like bosib qo'yishingizni iltimos qilardim. O'rta Osiyo iti yoki Turkman Alabayi 20 asrda rasman zot sifatida tasdiqlangan, biroq uning paydo bo'lishi tarixi juda uzoqdir. Ushbu itlar xarakteristikasi va tabiiy seleksiya natijasida Markaziy Osiyoda mahalliy zot sifatida paydo bo'lgan. Bu zot Osiyodagi qadimgi cho'pon va jangovar itlarga Buyuk Osiyo mastifi, ya'ni Tibet mastifiga asoslangan Alabayning tashqi qiyofasi va xarakteri ming yillar davomida ko'chmanchi odam va cho'ponlar bilan uzoq muddatli xizmat orqali shakllangan. Egasining uyini, hududini, mol-mulkini muhofaza qilish, shuningdek, mustaqil ravishda qaror qabul qilish qobiliyati kabi ish sifati O'rta Osiyo cho'pon itida instinkt sifatida rivojlangan. Bir so'z bilan aytganda, ushbu it ulkan itning idealidir. Bu zot juda intellektual rivojlangan bo'lib, nafaqat o'ylash, balki buyruqlarni bajarishga qodir. Shu bilan birga o'z qarorlarini qabul qilishi mumkin. Bu har doim ham egasining qaroriga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun Alabayni o'stirayotganda, siz o'zingiz uchun o'yinchoq yoki ovunchoq emas, balki o'zingizni shaxs sifatida hurmat qilishni talab qiladigan teng huquqli sherikni tanlashingizni hisobga olishingiz kerak bo'ladi. Alabaylar mag'rur, o'ziga ishongan, intellektual jihatdan rivojlangan va mustaqil itlar hisoblanishadi. Ular o'zlariga nisbatan noo'rin munosabatlarga toqat qilmaydilar. Shuning uchun uning tarbiyasida qattiq qo'llik ish bermaydi. Alabay bilan aloqa qilishning asosiy qoidasi uni hurmat qilishdir. Alabaydan biron-bir xiyla qilishni bir necha bor so'rash shart emas. It bu so'rovni e'tiborsiz qoldirishi mumkin. Alabay bilan ishlashda va do'stlikda asosiy narsa o'qitish emas, balki ta'limdir. O'rta Osiyo itini ovqatlantirish va parvarishlash juda oddiy. Ushbu itlar kvartirada ham uning kattaligiga qaramay o'zini yaxshi his qiladilar. Tabiiyki, shaxsiy uchastkadagi joy it uchun haqiqiy jannatga aylanadi. Alabayni zanjirband ushlab turish itning xohishiga umuman to'g'ri kelmaydi. Uni ehtiyotkorlik bilan kabinada yoki qafasda ushlash maqsadga muvofiqdir. Lekin zanjir bahaybatli itga tegishli emas. Turkmanistonda zotli Alabay hamda xalteki otlar bilan birgalikda milliy boylik hisoblanadi va hatto mamlakatdan olib chiqish taqiqlanadi. Ommaviy ravishda ko'paytirish 1930-yillarda SSRlarda boshlangan va davlat obyektini himoya qilish uchun ommaviy ravishda ishlatish kerak edi. Ammo zot psixologiyasining murakkabligi tufayli ommaviy tayyorgarlik vazifasini qiyin deb topildi va ishlatilinmadi. Turkman Alabayi 1990-yilning iyulida Turkmaniston SSR Gosakraprom tomonidan Turkman Alabay zot standarti tasdiqlandi. Alabay itlari hech qanaqa jangovar itlar emas. Garchi ularni ushbu shafqatsiz o'yin kulguda ishtirok etishi afsuski sodir bo'lsa-da, sababi ushbu itlarning tanasi bunga mos emas. Shuning uchun ham ular maydonda tartibsiz va polaparta urushadi. Aslida itlar jang vaqtida bir-biriga nisbatan hech qanaqa g'azab his qilishmaydi. Faqat ular o'z egalarini himoya qilish maqsadida hech narsadan tap tortmay jangga kirishadi. Ushbu itlarning xulq-atvori mustaqilligi bilan ajralib turadi. Ular hech qachon bir parcha non uchun harakat qilishmaydi. Aksincha, sodiq xizmatlari uchun mukofot sifatida ovqatni qabul qilishadi. Alabay itlari birinchi bo'lib tajovul qilishga moyil emas, ya'ni hujumga ehtiyoj sezmaguncha. Ammo agar ogohlantirib, qurishi va uvullashiga e'tibor berilmasa va begona kishi ataylab provokatsiyaga kirsa, u holda itning harakatlari sirasi hal qiluvchi bo'ladi. Alabay itlar hech qachon buyruqni beparvolik bilan bajarmaydi va faqat ba'zi harakatlarini maqsadga muvofiqligini baholagandan so'nggina ularni bajaradi. Voyaga yetgan urg'ochi itning vazni 40 dan 65 kilogrammgacha va balandligi 60 dan 69 santimetrgacha bo'ladi. Erkagining vazni esa 50 dan 79 kilogrammgacha, balandligi 65 dan 78 santimetrgacha va ular 12 yildan 15 yilgacha umr ko'rishadi. Tashqi ko'rinishiga kelsak, shakli yon va yuqoridan qaralganda to'rtburchak shaklida. Bosh suyagi yassi uzun, oksipitan o'simtasi yaxshi rivojlangan, lablari osilgan va pastki jag'ini berkitib turadi. Alabayning ko'zlari oval, o'rtacha kattalikda ochdan to'q jigarranggacha. Ko'z qovog'i
quloqlari it rangidan qat'iy nazar, har doim qora rangda. Quloqlari o'rtacha kattalikda uchburchak shaklida. Quloqlarini odatda qonun bilan tasdiqlanmagan joylarda kesib tashlashadi. Bo'yni o'rta uzunlikdagi, yo'g'on va sermushak. Oyoqlar yo'g'on va juda baquvvat. Alabaylar qo'pol, tekis va qalin yong bilan qoplangan teriga ega. Teri yaxshi rivojlangan, asosan oq, qora, oloq, jigarrang kabi ranglarda ko'proq tarqalgan. Alabaylarni qanday ovqatlantirishga kelsak, alabay kuchukchasini boqish boshqa yirik zotdagi kuchuklarni boqishdan deyarli farq qilmaydi. Itning kattaligi va ovga moyilligi to'g'ri ovqatlanishni talab qiladi. Avvalo ushbu zotga go'sht berish talab etiladi. Natsionda go'sht miqdori 3dan 2 qismini tashkil etish kerak. Shuncha go'shtni zaxiralashni har kim ham ko'tara olmaydi. Shuning uchun ko'pincha it boquvchilar oddiy ovqatlar bilan boqishni afzal ko'rishadi. Ushbu turdagi oziqlantirish alabay kuchukchalarini boqish uchun juda mos keladi. Ovqatni tanlash itni kattaligi va turmush tarziga qarab amalga oshiriladi. Alabaylarni kichik zotlarga mo'ljallangan oziq-ovqat mahsulotlari bilan ovqatlantirish to'g'ri kelmaydi. Itga shirin, sho'r, unli va kraxmalli mahsulotlardan berish mumkin emas. Kuchukchalarga yarim suyuq ovqat kuniga 2 mahaldan beriladi. Birinchisi ertalab soat 7da, ikkinchisi esa kechki soat 7da beriladi. Alabay kuchukchalariga suyaklar, ayniqsa cho'chqa va tovuq suyaklarini berish taqiqlanadi, chunki oshqozonini shikastlashi va ichki qon ketishi kuzatilishi mumkin. Agar kuchukchalarga parhezda yangi mahsulot kiritilsa, uni ozgina dozadan ovqatga kiritilishi va allergik reaksiyalar paydo bo'lmasligi uchun ehtiyotkorlik bilan kuzatilishi kerak. Alabay kuchukchalarining dietasi quyidagi mahsulotlarni o'z ichiga oladi. Go'sht, faqat mol go'shti yoki buzoq go'shti, ichki organlar, haftasiga 2 marta xolos. Har xil sabzavotlar va donlardan pishirilgan ovqatlar, kam yog'li baliq, donlardan grechka, guruch va jo'xori uni afzal ko'riladi. Sut va fermentlangan sut mahsulotlari, tuxum va tvorog kabi kalsiyga boy mahsulotlardan ko'proq berish tavsiya etiladi. Chunki itning suyaklari tez o'sgani bois, unga bu modda ko'p talab etiladi. Agar bu modda yetishmasa, itning suyaklari qiyshayib, suyaklar shikastlanishi mumkin. Itning jismoniy tayyorgarligi saqlab qolish uchun uni ortiqcha ovqatlantirish mumkin emas. Yosh itlar ratsionida oqsillar, o'simlik yog'lar, uglevodlar bilan boyitilgan ovqatlar va soya, nohat kabilar mos keladi. Ushbu ovqatlar itning to'g'ri hazm qilishiga yordam beradi. Ushbu itlar go'sht, tuxum va baliqdan oqsillarni muvaffaqiyatli o'zlashtirishadi. Yog'lar ham itlar uchun keraklidir, chunki yog'lar energiya tashuvchisi, tabiiy himoya to'sig'i to'qimalarining tuzilishi uchun lipidlar sifatida kerak. Yog'lar o'rtacha hazm bo'ladigan darajada beriladi. Masalan, oziq-ovqat tarkibidagi o'simlik moyi, tvorog shaklidagi ozgina hayvon yog'i zarar qilmaydi. Uglevodlar it tanasi uchun oziqlantirish manbai hisoblanadi. Ayniqsa ko'p kuch sarflaydigan yosh itlar tomonidan katta miqdorda talab qilinadi. Vitaminli mahsulotlar immunitetni ko'taradi. Chiroyli yung hamda itning aqlini rivojlantirish uchun muhimdir. Bu tavsiyalar o'zim emas, mutaxassislar tomonidan berilgan tavsiyalardir. Ya'ni yuqori sifatda alabay itlarga egalik qilmoqchi bo'lganlar uchun berilgan. Agar video yoqqan bo'lsa, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Video haqida kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolaman. Salomat bo'ling.